Qashqadaryo viloyatida 7-may payshanba kuni Cobalt va Kamaz yuk mashinasi ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xabar berdi. Hodisa soat 18:30 lar atrofida Kasbi tumani hududidan o'tgan 4P90 qarshi Beshkent Kasbi Koson avtomobil yo'lining 29-kilometrida yuz bergan. Cobalt avtomobilini boshqarib ketayotgan 1967-yilda tug'ilgan fuqaro o'zidan oldinda shu yo'nalishda chap tomonga burilayotgan 1989-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Kamaz 5511 yuk mashinasini quvib o'tmoqchi bo'lgan. Ammo Cobalt Kamazning orqa chap tomoniga borib urilgan. 53 yoshli Cobaltning haydovchisi og'ir tan jarohati olib voqea joyida vafot etgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Kasbi tumani ichki ishlar boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.